insanlar bu joyga kelib, dam olib, ustalarni ko'rishi bu eng zo'r madaniyat hordig'iga kiradi. Bu eng zo'r. Bu muzey jivoyi bu. Assalomu alaykum. Qara qanday go'zal. Bunday qarasangiz bilinmaydi. Agar chuqurroq qarasangiz, buning ichida asar yozsa bo'ladi. Albatta. Agar gapga qo'yilsa-ki, shuncha gaplashish mumkin ekan. Agar qo'yishmasa, 5 minutda sekunda bo'ldi, ana ketiladi. Lekin gap, ha, qo'yishdiki, yarim soat gaplashdi. San'atni tushunmaganlarda, menimcha biz yarim soat gaplasha olmasdi. Ustida katta gap. Usta o'zi aqlli bo'lsa, o'zi mas'uliyatli bo'lsa, albatta shogirdi shunda talab qiladi. Aholi shunaqa dizi joylashgan joy bu aytiladi. O'zaringdan 1.5 yil davomida mana shu butun qotda majmua qurildi. Islom yo'nalishi bo'yicha qanday buyuk odam bo'lgan bilan so'zib ata mana shu hunarmand bo'lganlar, halol bo'lganlar, dunyo shunchun u odamga tan beradi. Ibodatning tagida ma'rifat bo'lish kerak, nur bo'lish kerak. Bilimga harakat qilaylik, sezgir bo'laylik. Tariximizni uyg'oq bo'lib o'rganaylik. Ana shu tarixni yaxshi bilgan odam sezgir bo'ladi. Bu portretni bugun topshirasiz. Bittasini menga berasiz, menga topshirasiz. Shunaqa qilib, men endi ba'zi ikkilarni endi ko'ngil uchun shunaqa etdilar, shakli dedimni. Keyin tashib qo'ydim. 2 yarim soatdan keyin telefon bo'ldi. Qatga olib boraylar. Mamlar tilla, mamlar kumush, hammasi shu mayda qilib ishlatilgan. Mana shu ham eski qog'oz, mana o'rtada mana chiziq bor-da, kitob varaqi. Qog'ozim o'ziga 150 yil bo'lgan. Mash qog'oz. Mash qog'oz. Samarqand qog'ozi. Samarqand qog'ozi. Tadbirkorlarga, hunarmandlarga keng yo'l ochish, mana kredit bo'ladimi? Bizning ularga joy berish masalasi bo'ladimi? Bizning ularga inakan o'sha mahsulotlardan quvvat berish darajasi bo'ladimi? Hamma tomonda bizga berayotgan imkoniyatlar yana kengaydi. Pandemiya paytida masalan oddiy hunarmand 100 milliondan oshib pul tushirishi bu yaxshi-da. Katta qizim, bu kichkina qizim, hozir bu kichkina qizimda uje qizini turmushga beray deyapti. Hammasi usta. Hammasi mana bular ham hammasi usta. 20 mingcha gaplashdi mana shu yerda. Ularni chiqdi. 20 mingcha gaplashdi. Yetmadi. Morak bo'lsin. Buyursin ilar. Agar Xudo taolo men bilan yana ro'para qiladigan bo'lsa, o'sha paytda ammo bo'lib qolgan. Sizni men duo qilamodim deb duo qilaman. Shu odam men. Bu mana bunaqa turibdi.